Toliblarning yuqori lavozimli mulozimlaridan biri Anas Haqqoniy 20 yillik urush davomida bir-biriga qarshi jang qilgan barcha tomonlarni kechirimli bo'lishga chaqirgan. BBC muxbiri Yaldo Hakim bilan suhbatda u Amerikani barcha ziddiyatlarning sababchisi deb atagan. Haqqoniy tarmog'i biz iste'fo qilgan yoki ishlatgan bir nom emas. Bu Afg'oniston Islomiy amirligini bo'lish uchun Amerika Markaziy josuslik xizmati ishlab chiqqan dasturning bir qismi. Bosqinchilarga qarshi kurashga kelsak, ha, biz jang qildik va har bir afg'on bu bilan faxrlanadi. Xuddi shunday kurash bilan biz istiloga barham berdik. Urushda qurbon bo'lishi tabiiy hol. Ikkala tomonda ham qurbonlar bo'ldi va hamma bundan ta'assufda. Bundan mamnun emasmiz va biz ziddiyatning barcha tomonlarida bo'lgan kuchlardan bir-birlarini af etishlarini so'raymiz. Urush shunaqa bo'ladi. Biz bu urushning asosiy sababchisi emasmiz. Amerika bu urush sababchisidir. Ammo sizning tuzumingiz faqatgina zaxiralar yetishmovchiligi bilan ro'para kelayotgani yo'q. Xavfsizlik katta muammo. IShID, Xurosonga o'xshagan guruhlar g'arb kuchlari chiqib ketganidan beri yirik hujumlarni amalga oshirishmoqda. Hech kim IShIDga qo'shilgani yo'q. Sobiq tuzumning maoshini olib yurgan ayrimlar ularning safiga kirgani rost. Qolganlarimiz esa hech qanday maoshsiz och qornimiz bilan 20 yil kurashdik. Biz o'z askarlarimizni IShIDga qo'shilib ketishidan xavotirda emasmiz, chunki ular eng og'ir kunlarda sinalgan. NATO'dan maosh olib yurganlargina pul deydi. Chunki bu bechoralar o'zlarining yaxshi hayotlaridan mahrum bo'lishdi. IShID katta maosh to'layotgani ham yolg'on. Bu bir targ'ibot xolos. Buning isboti yo'q.